ozodlikda maxsus eshittirish. Bir oylik harbiy xizmatga chaqirilganlar davlatga pul to'lash majburiyati bekor qilinishiga umid qilmoqda. Tafsilotlar bilan Barnon bor. O'zbekiston armiyasida muddatli harbiy xizmatdan tashqari safarbarlik chaqiruv rezervidagi xizmat turlari mavjud. Safarbarlik chaqiruv rezerviga xizmatga chaqirilganlar bir oylik harbiy yig'inda bo'lish bilan birga davlatga 3,444,800 so'm to'lash lozim. Bunday xizmat turiga chaqirilganlardan ba'zilari O'zbekiston Qurolli kuchlariga navbatdagi chaqiruv o'tkazilgan fevral-martdan buyon o'tgan vaqt ichida ozodlikka qilingan murojaatlarida to'lov miqdorining kattaligidan shikoyat qilgan bo'lsa, ba'zilari davlatga pul to'lash majburiyati ma'nosini tushuna olmayotganini aytmoqda. Qoraqalpog'istonlik 27 yashar Nizomiddin joriy yil martida safarbarlik chaqiruv rezervida bir oy xizmat qilib qaytdi. Ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda u shunday dedi: "Yig'ib qo'ygan pulim bor. Bir oylik xizmatdan tashqari 3,5 million so'mni bankka to'lab, kvitantsiyasini voyinkomatga olib borib berdim", dedi Nizomiddin 22 may kuni. Ozodlikka murojaat qilgan, o'zini toshkentlik 20 yashar Shuhrat deb tanishtirgan yigit Rossiyada ishlab topgan pulidan 2 million so'mni harbiy xizmat uchun to'laganini, lekin voyinkomatdagilar yana 1,5 million so'm talab qilayotgandan norozi ekanini bildirdi. "Men nima uchun pul to'lashim kerak o'zi, shuni tushunmayapman", deb yozdi Shuhrat ozodlikka murojaatida. Qashqadaryoning Kasbi tumanida yashaydigan yana bir chaqiriluvchi ham ozodlik bilan 22 may kungi suhbatida bunday dedi: "500 ming so'm oylik olaman, ro'zg'orim bor, uy joyim yo'q. 3 oy oldin meni chaqirishdi, doktordan o'tkazishdi, shartnomaga qo'l qo'ydirishdi. Imzoni qo'yaver, o'zimiz to'g'irlaymiz", deyishdi. "Yaqinda voyinkomatdan xat keldi, qarzim 1 milliondan ortib ketibdi. To'lamasang majburiy ijroga o'tkazib yuboramiz", deb yozishibdi. "Shunday qilishga qonuniy haqqi bormi ularning?", deb so'radi kasbilik yosh yigit. Tinglovchilar savollarini Ozodlik Mudofa vazirligi rasmiylariga berishga urindi. Vazirlikdan jo'yali bir gap chiqmagach viloyatlarga murojaat qildik. Xususan 22 may kuni Samarqand viloyat mudofa ishlari boshqarmasi mulozimi Ozodlikning safarbarlik chaqiruv rezerviga chaqiriluvchilar to'lashga puli yo'qligidan arz qilmoqda, shunga nima deysiz, degan savoliga shunday javob berdi: "Ota-onasi bordir, yordam qilishadi, to'laydi. Axir konstitutsiyamiz bo'yicha xizmat qilishi kerak. Kasal bo'lsa mayli kasal deymiz, lekin soppa-sog' bola bo'lsa, ko'chaga chiqib hammollik qilsa ham bir kunda 50 ming pul topadi. Agar siz aytayotgan bolalar shartnomaga qo'l qo'ygan bo'lsa, tamom pulni to'lash kerak. To'lamaslikning iloji yo'q", deya izoh berdi Samarqand viloyat mudofa ishlari boshqarmasi mulozimi Ozodlik muxbiri bilan mikrofonsiz suhbatda. Ozodlikda maxsus eshittirish. Fuqarolarni safarbarlik chaqiruv rezerviga xizmatga chaqirish, shuningdek chaqiriluvchiga pul to'latish Vazirlar Mahkamasining 2003 yil 22 fevraldagi 99-sonli qarori bilan amalga oshirilmoqda. Qarorda jumladan bunday deyilgan: "Fuqarolarning O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan belgilanadigan miqdorda pul badallarini to'lashi va xizmat davrida bir marta bir oylik harbiy yig'inda xizmatni o'tashi safarbarlik chaqiruv rezervida xizmat qilishi shart hisoblanadi." O'zbekiston Prezidentining 2018 yilning 2 fevraldagi farmoniga muvofiq, rezerv xizmatiga qabul qilingan fuqarolar to'laydigan pul badali 5 fevraldan boshlab eng kam oylik ish haqining 20 barobari. Demak, 3 fevral holatiga ko'ra 3,444,800 so'm etib belgilangan. Bu haqda o'z vaqtida Mudofaa vazirligi matbuot xizmati xabar qilgan edi. Ma'lum bo'lishicha, harbiy xizmatga chaqiriluvchidan pul olish amaliyoti O'zbekistonning ba'zi qo'shnilarida ham mavjud. Jumladan, Qirg'iziston Mudofaa vazirligi huzuridagi jamoatchilik kengashi a'zosi, davlat va jamoat arbobi To'xtag'ul Qakchikeyevning ozodlikka aytishicha, bu mamlakatda ham harbiy xizmatning O'zbekistondagidek shakli mavjud va buning sababi shunday: "Это ускоренная служба, где они за течение 3 месяцев Bizda harbiy xizmatning bu shakli tezlatilgan xizmat deb ataladi. 3 oy davom etadigan bunday xizmat davomida askarlar harbiy ta'lim va amaliyotning asoslarini o'zlashtiradi", deydi To'xtag'ul Qaqchikeyev. Uning aytishicha, tezlatilgan xizmatga chaqirilgan qirg'izistonliklar davlatga 50 ming qirg'iz so'mi, taqriban 700 AQSh dollari to'laydi. Bu pul askarning kiyimi, oziq-ovqati, yashash joyi va o'q-dorisiga sarflanadi, dedi Qirg'iziston rasmiysi. Qirg'izistonlik arbobning aytishicha, bu mamlakat armiyasi shaxsiy tarkibining 70% kontrakt to'lovi asosida xizmat qiluvchilar tashkil etadi. Qolgan 30%ning yarmi muddatli xizmatga chaqirilganlar, yarmi esa 3 oylik xizmatga chaqirilganlardir. Ozodlikning bizga shikoyat qilayotganlar nima uchun biz davlatga pul to'lashimiz kerak deb hayron bo'lyapti. Qirg'izistonda ham bordir shunday savol berguvchilar. Bas shunday ekan, bunday harbiy soliqning mantig'i nima, degan savoliga Qirg'iziston rasmiysi bunday javob berdi: "Есть конституция, где написано, что долг гражданина
Кыргызская республика. Конституцияда ватанны химоя кылыш фукаронун бурчу экени жазып коюлган. Бу талап кандай амалга ашырылады? Масалан, биздин армиябыз тахминан 20 000 кишилик. Резервдегилер саны такрибан 4 марта көп. Демек, хизмат кылышын истейдигенлер көп. Бундай шарайда табий ки хаммани муддатли харбий хизматка чакыра алмайбыз. Шундай вазиятта 3 ай хизмат кылып 50 000 сом төлөп коюш менен жаш жигит харбий билет алады, яны харбий хизматты өтөгөн деп эсептелинеди. Давлат идараларга эсе харбий хизматты өтөгөнлөргөн ишке кабыл кылынады. Өзбекстанда хам шундай тартип болсо керек. Демек, бу жерде фукаро менен давлат ортосунда өзара манфаатлы шартнома түзүлүптү дейиш мүмкүн, деди Токтогул Какчикеев. Vaholanki O'zbekistonda ham harbiy xizmatni o'taganlar qator imtiyozlardan foydalanadi. Ularning davlat idoralariga, huquq tartibot va kuch ishlatar idoralariga ishga kirishi osonroq. Ozodlikda maxsus eshittirish.